Foziljon qori akamlarni tanimagan, eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Alloh rahmat qilsin ustozimiz. Otalarini Yosinxon To'ram degan zot o'tganlar. 85, 86, 87 yillarda aqllari zoyi bo'lib qolgan ekan, majnun bo'lib qolgan ekanlar. Qori akam masjidda ishlayman deydilar, bir mashinam bor. Uyga kelaman, dadamlar qo'y bolam, mani uyimga olib borib qo'ygin deb aytadilar deydi. Uyimga olib borib qo'ygin, o'zlarini uylarida uyimga olib borib qo'ydiverar ekan. Mashinamga o'tkazamanda ko'chalarni aylantirib olib kelib, aylantirib olib kelib uyga olib kelaman. "Ey bolam, baraka top, baribir o'zingni uying yaxshida" deb duo qiladilar deydi. Bir sabab bo'lib ishdan bo'shadim, mashinamni sotib yubordim. Dadamlarni janjal to'polanglari ashu uyimga olib borib qo'y. Mashinam yo'q, ming'izaman desam, uyda bir arava bor. Bir to'shakni solib dadamlarni aravaga o'tkazib, g'ing qilib hovlida aravada aylantirib olib kelib, mana uyingizga keldik desam, "Ey baraka top bolam, o'zingni uying yaxshida" deb duo qiladilar deydi. Shu kunlarda mana shu ahvol o'tirdi. Bir kun duoga qo'l ochib, qo'lingni och bolam dedilar. Menga qilayotgan xizmatlaringdan men roziman, Xudoyam rozi bo'lsin. Iloho orqangdan dunyoni podsholari yursin deb duo qildilar deydilar. Men endi hech qayerda ishlamasam, hech kim bo'lmasam, meni ortimda qaysi podsho yuradi deb, endi dadamlar jinni, boshlar tomlari ketgan, aqllari zoyi aytdilarda qo'ydilarda deb qo'ydim deydilar. Mustaqillik bo'lib ishlarga tiklanib, taqdir taqozosi bilan diniy qo'mitaga, O'zbekiston diniy qo'mitasiga rahbar bo'ldim. 2012-yil Buxoro, Samarqandda Abulay Samarqandiyni bir necha ming yillik, necha yuz yilliklari munosabati bilan o'sha joydagi bir marosimga bordik. Prezidentimiz o'sha marhum Islom Karimov, butun islom mamlakatlaridan podsholar kelgan. Imom Moturidiyni maqbaralariga qarab ketyapmiz. Islom Karimov, "Qora aka, siz oldinda yuring" deb meni oldinga o'tkazib yubordi deydilar. Oldinda o'tib ketyapman, orqamda dunyo podsholari kelyapti, yig'layapman. Bittasi kelib, "Ey qora aka, nimaga yig'laysiz? Axir orqangizda dunyo podsholari kelyapti. Yig'lamang, nimaga yig'laysiz?" desam, "Bir paytlar otam, bolam, men sendan roziman. Dunyo podsholari orqangdan yursin deb duo qilsalar, dadam jinnida endi aqllari yo'q, aytib qo'ydilarda deb yuribman. Dadamlarni o'sha duolari ijobat bo'lgan ekan, mana podsholarning oldida yuribman" degan ekanlar. U sizni bizlar birovni jinni deyishimiz mumkin ekan, lekin ota duo qilsa, ona duo qilsa farzandni, bu jinniku demas ekan, duosini qabul qilaverar ekan Parvardigor.